Spark olmoqchi bo'lganlarga Spark pulida Nexia 3 chiqdi, birinchi pozitsiya, 2017-yil. Qiziqqanlar bo'lsa, ichki holatlari чётко turibdi, yurgani hop 238 ming yurgan ekan. Moshina holati чётко turibdi, gazlari bor, ochilmadi. Xullas, краска si bor, orqa eshigida jicha краска si bor, lekin tomida bu yerda uch qarich, uch shapalaqli краска si bor. Qolgan joylari hamma yog'i чётко. Qaysi eshik? Ha, shopirda ekanmi? Orqa eshikda emas, a? Shopirda jicha краска bor. Shopirda eshigi полный краска. Ha, полный краска bor. Eshik tepasi mayda. Mana shu yerda краска bor. Xo'p, 2017-yil, 238 ming yurgan mashina, Sparkni narxida Nexia 3 birinchi pozitsiya. 235 ming yurgan ekan. 238 ming yurgan ekan, men ko'rdim. 6600 oxiri. Qiziqqanlar bo'lsa, 98 101 1500. Qiziqqanlar bo'lsa, 98 101 1500. Nechi ekan yurgani? 238 ekanmi? Endi bo'lar ekan. Ha, bo'ldi. Hisob.